Filmdagi barcha obraz va voqealar to'qima. O'xshashliklar uchrashi shunchaki tasodif. Qo'l ko'tarishga qanday jur'at qilding? Kim bilan hazillashmoqchi bo'lyapsan? Qani yur, yur, yur. Ma, yo, qilg'ini sep. Kimsizlar? Hey, nima qilyapsizlar? Yo'q, yo'q. Yo'q, iltimos kerak yo'q. To'g'ri ustimizga kelyapti. To'qnashib ketamiz-ku. Hey, yonga bur. Bur deyapman. Bur! Hoy, hoy, bu nimasi? Madras Tokis kinokompaniyasi namoyish etadi. Mani Ratnam filmi. Iblis. Bosh rollarda Vikram, Aishwarya Rai Bachchan, Ritvi Raj, Kartik, Prabhu, Priyamani va boshqalar. Janob, sizni Hemant so'rayapti. Janob, bu Hemant. Eshitaman, Hemant. Janob, qanday aytishni bilmayapman. Noxush hodisa. Gapirsang-chi, Hemant. Nima bo'ldi? Baxtsiz hodisa, janob. Nima? Qayiqlar to'qnashib ketgan va... Qachon? Qayerda? Bir soat oldin, janob.
Parigal ko'rfazi yonida. Rafiqangiz Raginina o'g'irlashibdi. Kim? Vera va uning odamlari. Uni qayiqda Kandamal epaliklari tomon olib ketishgan. Qidiruvni allaqachon boshladik. Tez orada maxsus guruh ham yetib keladi. Juda afsusdaman, janob. Bu yerde kimdir bor mu? Kimdir bor mu? Bu yerde fakat erkekler. Ve kimningdir boynunu qayırmoqchi bo'lsak, o'ylab ham o'tirmaymiz. Kimsizler? Kimsizler? Mazali tovuq ekan. Tatib ko'rishni xohlaysanmi? Menda nima xohlaysizlar? Kim o? Sen kimsan? Sizlardan korkmayman. Erkek kişi bilen ceng kılalmay. Ayol kişini oğırra dinler mi? Düşmanlik zorlik ve yolg'on tüpsizlik sarı yoldur. Barcha yollarının en yaxshisi haqiqat yo'lidir. Ba'zida g'azabdan jangda mag'lub bo'lgan afzal va aldangandan ko'ra haqiqatga aldangan ma'qul. Dushmanlik, zo'rlik va yolg'on tubsizlik sari yo'ldir. Barcha yo'llarning eng yaxshisi haqiqat yo'lidir. Ba'zida g'alabadan jangda mag'lub bo'lgan afzal. Meni o'g'irlab hayotingdagi eng katta xatoga yo'l qo'yding. Hoy! Bu axir cho'k ketadi-ku. Onga jin ham urmaydi. Hali maxsus marosimga 14 soat bor. Ey xudoyim! Mayli, hozircha cho'milib tursin. Hay. Hay, ko'rmayapsan mı? Politsiyadanmiz. Nima, shunchalik bandmisan, hatto javob bermaysan? Qani turda darvozani och, ahmoq. Qarshingda kimlar turganini ko'rmayapsanmi? Of, yana tashib ketdim. Vay jonurga piyonista. Bu nimasi? Ovozingni o'chirda, eshikni och. Ishlar yaxshimi? Bir og'iz so'zing aqllilar hech qachon yutqazmaydi. Ber, ber bu yoqqa. Ber dedim. To'ponchasiz nima qilarding? Ushlanglar uni. Meni tutishni xohlaysizmi? O'rni ko'ringlar. Qara qara. Osh, qayerda sizlar? Ablahni o'ldiraman. Hozir pastga tush, tushmasang o'ldim deyaver. Siz uchishni bilasizmi? Ana u. Mayli, bu yerdan keta qalay. Ushlanglar uni. Ana u, ana u yerda. Gayana Prakash. Hayırlı tan, janob. Janob inspektor. Qachondan beri o'rmonchilik qilasan? 28 yildan beri, janob.
boshqarmada sen haqingda ijobiy fikr bildirishgan. Shunday janob. Shaxsiy jildingda ham bu aks etgan. Xuddi shunday. Ya'ni sening ishdan chetlatilganing haqida. Ha, bor yo'q, 2 oyga janob. Bu muddat o'zi tugab ham qoldi. O'rmondan o'tadigan yo'lni bilasanmi yoki faqat ichimliklarni farqiga borasanmi? Kimdir seni izidan tushganlarni chalg'itishing uchun Ron bilan siyladimi deyman, ha? Janob, siz davlat xizmatchisisiz, politsiya inspektorisiz. Ajoyib xizmat tavsifnomasiga egasiz. Qurolli to'qnashuvlarda eng zo'r mutaxassis, shundaymi? Men ham davlat xizmatchisiman, eng zo'ri. Faqat shu o'rmonda. Sizning soatdan buyon kutyapman. Ha, u yoqqa yolg'iz borishingizni istamayman, janob. Onga ishonmayman. Piyonista bo'lsa, balki ham Verani odamlardan bo'lsa-chi. U ketini yonboshdan ajrata olmaydi-ku. Janob, men ham unga ishonmayman. Jahli chiqqandan viskini shishasi bilan ko'taryapti, qip-qizil ahmoq. Chunki u yerda tursam, boshqa biror narsaga ham aqli yetishi dargumon. Hozir quloqingni uzib olaman. Quloqimni? Mabodo qassob emasmisan, ha? Aytganday, qassoblarni yoqtiraman, lekin faqat sen emas. Uni yo'lda biror joyga tashlab ketish kerak. Yirtqichlar bir xursand bo'lishardi. O'ldiraman seni. Vera. Yoki Veraya. Singapurda tug'ilgan Vikram ustadan barcha politsiya mahkamalarida o'nlab ish ochilgan. Barchasini hisoblaganda 63 ta ish. Meni bu yerga uni qo'lga olish uchun jo'natishdi. Xayrli oqshom, janob. Men Kamyan Shankarman, komissar yordamchisi. Hech qanday tablabasiz, mashinalarsiz, chunki bilaman bularni yoqtirmaysiz. To'g'rimi? Sir. Eshitishimcha bu hududda ko'pchilik politsiyachilarni yoqtirmas ekan. Bu haqiqatmi? Men bu kabi odamlardan iloji boricha uzoqroq yuraman. Faqat bittasidan tashqari. Odamlar uni Ravan deb atashadi. Ravan. O'n boshli iblis deyishadi. Agar bittasi kesilsa, boshqalari ham g'imirlab qoladi. Boshlaymiz. Singrasa uni akasi. Viraning o'ng qo'li, qonun chiqaruvchi. Ukasi Sikarai. Ma'lumoti bor. U bahsli vaziyatlarni yechadi. Agar kimningdir qoni to'kilsa, Virda paydo bo'ladi. Har qanday qotillikni o'nlab chaqirimdan sezadi. Nega uni qamoqqa olmaysizlar? Bizga janob Dev kabi inspektor yetishmay turganda, qolgan hammasi undan qo'rqadi. Kim uchundir Vera najot farishtasi, yana kimgadir iblis. Politsiya uchun esa u xavfli jinoyatchi va qo'poruvchi. Politsiyaning vazifasi bizni u kabi jinoyatchilardan himoya qilish. Sen uni to'xtatishing shart. Otib tashla uni. O'sha iblisni qo'lga olish uchun imkonim bo'lgandi, ammo o'shanda qutulib qolgandi. Lekin bu safar unday bo'lmaydi. Ishimni oxiriga yetkazmagunimcha tinchimayman. Sen esa kuchli bo'l, Ragini. Janob, shu yerda to'xtang, to'xtang, janob inspektor. Bir daqiqa, iltimos. Ha. Bu chengizorda doim hushyor bo'lish kerak, janob. Sinchkov ortiqchalik qilmaydi. Hey, bu yoqqa qaraylar, bu yoqqa. Kim seni bog'lab qo'ydi? Ha? Lata chaynashni bas qil. Baliqchimisan, gapira olasanmi? Suv beraylikmi? Ha? Ha? Suv beringlar.
tezroq. U aytdiki. Nima? U aytdiki. Ay, u aytdi, nima deyapti? Sizlar kelasizlar. Bizlar kelamiz. Yana nima? Qani, gapir, gapir. Meni bo'shatasizlar. Bo'shatamiz, ha? Agar shunchalik aqlli bo'lsangiz. Ha, agar shunchalik aqlli bo'lsak, tog' tepasiga qarab yuring. Tog' tepasiga qarab yuramiz. Nima? Tog' tepasiga chiqishimiz kerakmi? Janob, bir uni bola qayerga borishimizgacha tayinlab ketibdi. Kim olyapti? Biz uni mi yoki u bizni? Tog' cho'qqisiga, shundaymi? U tog' cho'qqisiga chiqishimizni tayinlabdi. Bu inspektor bilan gaplash. Qani? Sen uni ko'rdingmi? Ahvoli yaxshimidi? Yoki yaralanganmidi? Yig'layotganmidi? Gapirsang-chi. Qochinglar. Tegmanglar menga. Hech qayerga bormayman. O'z holimga qo'yinglar deyapman. Sizlarga nima kerak o'zi? Nima kerak deyapman? Qo'yib yuboringlar. Hoy. Hoy, jimbol. Mana vaqt soating yetdi. Bizni qarg'ishimiz seni tinch yashashga qo'ymaydi. Sen eringni gunohlari uchun javob berasan. Ha, eringni gunohlari uchun javob berasan. Ko'rasan. Sen kimsan? Hayotimni olishga qanday haqqing bor? Kim senga bunday huquq berdi? Nega eri uchun ayoli javob berishi kerak? Hayotim, bu meni hayotim. U faqat yolg'iz meniki. Bas qal, boshqa bir og'iz ham gapirma. Shu siz ham miyamda o'nlab savollar. Bittasi Vera otini o'ylab o'tirma, qani, qani deyapti. Men o'lmayman. Albatta. Qani mana u baxtiqaroni o'ldira qol, butun dunyo bilsin. Meni o'ldira olmaysan. O'nlab ovozlarni eshityapman. G'azab, qasos, o'nlab ovozlar, savollar, javoblar. Xotirjamlik yoki g'azab, qasos yoki tinchlik, nafrat yoki meni o'ldira olmaysan. Tabassum qilib ol, keyin yetti hayotingda ko'lib o'tasan. Men o'lmayman. Agar aksincha bo'lsa, unda seni qo'llaringda o'lmayman. Ey, ahmoq qiz.
Bas. Kulağlarım o'g'rib ketdi. Yig'lashni bas qil. Bas qil. Yig'layotganim yo'q. Unday bo'lsa ko'z yoshlari inard. Tark etdik. Ortingdan ergashadigan boshqasini top. Uyalmayapsanmi? Qo'rqoqlarcha ish tutib ayol kishini o'g'irlading. Dunyodagi bor iflos so'zlar ham sen uchun kamlik qiladi. Mana senga. Ko'z yoshlari ham quridi. Baribir ayolning yig'lagandan ko'ra baqirishini eshitgan yaxshiroq. Hatto echkilar ham sakrashdan oldin qaraydi. Nima umuman axiring yo'qmi? Nega meni qutqarding? Chunki o'laksa xo'rlarga tashlagim kelmadi. Unda nega meni o'ldirmoqchi bo'lding? Bu meni taqdirimga bitilgan. Ammo kimdir buni kaftimdan o'chirib tashlagan ko'rinadi. Iltijo qil. Agar Xudoga ishonsang, iltijo qil. Endi seni hayoting meni qo'llarimda. Taqdiringda men uchun o'lishing bitilgan. Va hech kim seni o'limingni meni kaftimdan o'chirib tashlay olmaydi. Oh, mama, I'm gonna make you mine.
Vera, qayerda eding? Hamma seni qidirayotganda. Qayerga yo'qolib qolding? Vera keldi. Qarang. Vera keldi. Vera keldi. Qarang. Xudoni o'zi seni yorliqasin. Qani bu yoqqa kelcha. Uni nega o'ldirmaganini endi tushundim. Qanchalik ahmoq mana. Nega miyamga kelmadi ekan? Bitta o'q bilan barchasi tugagan bo'lardi. Ish oxiriga yetgan va biz Sikarayi bilan sen uchun 5 yildan muddatni bo'lishardik. Qarabsanki barchasi joyida bo'lardi, lekin sen reja tuzibsan. Qanaqa reja? Bor yo'g'i 14 soat o'tdi. Inspektor bo'lsa vahima ichida bu yoqqa 10 ta yuk mashinasi to'la odamlarni boshlab kelyapti. Shunday ekan-da, 14 kunda nima bo'lishini ko'raver. Ajoyib reja. Qo'limda topqoncha, tepkisini bosishga esa soniyalar qolgandi. Ammo uning ko'zlarida qo'rquv yo'g'ida yilt ham etgani yo'q. Xo'sh. O'limdan qo'rqmaydigan insonni qanday o'ldirish mumkin? Meni o'rnimda bo'lganingda sen nima qilarding? Bunaqa ishlarga aqlim yetadigan darajada aqlli emasman. Masalan, sho'rva qil degan, shunday pishiramanki, qo'shib barmog'ingni yalaysan. Biror kishini o'ldir yoki qamoqdan yashir degan, hech qanday muammo bo'lmaydi. Ammo bu ayollar bilan bog'liq ish. Yo'q, ular men uchun emas. Yo'q. Aslo. Vera qandaydir ayolni olib keldi. Kelinglar ko'ramiz. Ana, qaranglar, qanday chiroyli ekan. Qani bu yerdan daf bo'linglar. Bu yer sizlarga sirk emas. Bu yerda sarilar sotilmaydi. Shu bois palma yaproqlarini olib keldim. Mening sevgan o'lchamim. Bemalol o'ranib olsang bo'ladi, hatto ortib ham qoladi. O'rab ko'r, zo'r bo'ladi. Kimga aytdim, daf bo'linglar. O'q seni olmasa, hazilga ham toqating yo'q. Bilmadim qanday yashaysan o'zi. Ma, yeb ol. Balki bu senga yoqar. Hey, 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 hey! Yo'qot. Nima men senga itmanmi? Qo'lda ovqat beradigan. Nima? Bu rahmatingmi hali? Bu yegulikni ter va qonimiz bilan topamiz. Injiqligini ko'z-ko'z qilishini-chi? O'zimni qanday tushimni o'rgatishing kamlik qilayotganda. Eh, bu ayollar. Unga rahmim kelib, kiyim va yegulik keltirib o'tiribman. Hatto xotinim ham menga bunday muomala qilmaydi. Agar och bo'lsang, ye. Mabodo meni dushman deb hisoblasang, uni tashlab yubor. Xo'sh, yaxtimi? Uyimizda tuzimizni totding. Endi bizlardan sar. Nima bu? Mo'q ovozimi? To'pponchadan otishdi. Ha, shunga o'xshaydi. Ular bizga qayerdaligini bildirib qo'yishmoqchi. Hemant. Salom berdik. Qo'rqmanglar. Bu kishi inspektor. U sizlar bilan gaplashmoqchi.
o'q uzilmasin. Vera qayerda? Qayerda u? Javob ber. Vera qayerda? Qani gapir. Vera haqiqiy donishmand. U gapirganda barcha quloq soladi. Nimalar deb aljirayapsan? Donishmandingdan qo'rqildim. Chiqib yerdan bor. Qo'rquv nimaligini bilmaydi. Hech kimdan tap tortmaydi. Ana shunday. Hatto o'limdan ham. U haqda hech narsani bilmaysiz. Uni yuragi xuddi tog' suvidek sof va tiniq, ammo uni loyqalatsangiz boshingizga balo bo'ladi. Bilib qo'ying. Ha, biz shuni shunday. U shoir, gapini sher qilib so'zlaydi. Sherlari durustmi? Barcha ayollar uning uchun aqldan ozaydi ishadi. Nega endi barcha ayollar bo'layotgan? Bor, chiqib yerdan. U juda zo'r aktyor. Barchasi qo'lidan keladi. Pantomimadan tortib ko'cha sahnalarigacha. U buyuk komik. Biror narsani tasvirlay boshlasa, kulaverib ichagim uziladi. Ishondik. Bar, yoqal. Juda xavfli odam. Ichadi, mushlashadi, ayollar ortidan chopadi, hatto o'ldirishi ham mumkin. Gunohkor. Osi, nog'orasini chalishni boshlasa bormi? U Azroilni o'zi. Undan qochib qutulib bo'lmaydi. Bas qilinglar. Go'yo 10 ta odam haqida gapirayotganga o'xshaysiz-a? Bosh bilan ketdi. Ey xudo, qo'llaring buncha qattiq bo'lmasa. Ota-onamiz bizlarni qovushtirmoqchi bo'lib, yulduz burchlarimizni tekshirishganida, oyim kuyovni terisi yumshoqmi deb so'rashni unutgan ekan-da. O'zimning go'zal raqqosam. Bu politsiyachining qo'llari. Ular nimjon bo'lishi mumkin emas. Bu qo'llar tozami? Qani, yuragingga qo'yib rostini aytchi, to'g'risini ayt. Hammasini aytaman. Hech narsani yashirmayman. Qayvari.
Ayçları bilan bu tomonga canım barış yugurdum. Valdırışını bas gel, kanı yer. Barçasını kılaman, nima desengiz bacaraman. Çak, çak bu yokka. Bir marta erkek o'xshasan ki. Qala. Mireya. Rostanam, hech narsani bilmayman. Men aytor emasman. Qasam ichaman, hech narsani bilmayman. Beva. Yaxshi yetib keldingmi? Xo'sh, qo'lingdagi nima? Soat-ku. Men bergan soat-a? Singlimni ham senga bergandim. Xo'sh, qayerda? Qayerda? Men bilmayman. Uni yo'qotdingmi? Haqiqatni gapir. Soatni asrabsan. Uni esa yo'q. Soat bus-butun. Ammo singlim. Iltimos, singlasa, ayting. Ayting, meni qo'yib yuborsin. Xuddi haqiqiy qaroqchilarda turing. Bu suratni ko'rgach vahimadan yuraklari yorilsin. Ey, suratchi, tushira qolsang-chi. Tushirasanmi, yo'qmi, yoki o'zingni tushirib qo'yayman? Ha, o'tinimsiz. Tupurchilayapti bu holatda tushira olmayman-ku. Aka, uni boshiga bir tushir jimib qoladi. Bu shunchaki qo'rqitish uchun. U bilan xato qarg'ani ham cho'chita olmaysan. Ketdik. Ehtiyot bo'ling, u yoqqa bormang. Yaqin atrofda shifoxona bormi? Mashina olib kelinglar. Xo'p, ser. Dori darmon qutisini ham tezroq. Xo'p. Janob, u ko'p qon yo'qotyapti. Shifoxonaga olib borish kerak. Bir daqiqa yolg'iz gaplashib olaylik. Ey, Tago, paxta va yot olib kelinglar tezroq. Adashmasan, Virani kuyovisan. U meni qo'limni kesib tashladi. Axir sizlar qarindoshsiz. U meni qo'limni kesib tashladi. U odam emas, yirtqich hayvon u. Nima sababdan u seni bu yerda qoldirdi? Bu nimani anglatadi? Bu og'riqqa ortiq chida olmayman. O'tiraman, meni shifoxonaga olib boringlar. Bu rafiqamni ko'ylagi. Bu bilan u nima demoqchi bo'ldi? Nima? Qani ayt, gapir. Kerakmas, janob, og'riyapti. U seni nega qoldirdi? Boshqa chida olmayman, janob. Meni qo'rqitishni istayaptimi? Meni qo'limni ham kesishni istayaptimi? Ular meni o'ldirishadi. Meni sinab ko'rmoqchimisan? Ammo men unchalik kuchli emasman, deb. Shunchaki kuchli bo'lishga harakat qilyapman. Boshqa chiday olmayman, deb. Chiday olmayman. Meni olib ketasanmi? Javob ber menga. Qayerdasan, deb.
qachon kelasan? Ey xonimcha, bekorga qichqiraverma. Baribir seni hech kim eshitmaydi, hatto ering ham. Ma ol. Bu yerda kamroq yegulik bor. Yeb ol. Yeb olda, uxlagan yot. Zora tunda tinchlanib olsang. Yeyda, yemay qayergan borardi, ketdik. Aka. Yozyapti. Qani gapir. Ishlayaptimi? Ha, qani boshla. Salom, inspektor. Ahvoling qanday? Umid qilaman, unchalik yaxshi emas. Bizning barcha azoblarimiz sen kabilar tufayli. Viraman, qashoq, savodsiz, qishloqqa. Bir so'z bilan aytganda g'anim, yovuz. Suratni ko'rdingmi? Tanidingmi uni? Aynan sen uchun suratga tushdik, harakat qildik. Qara, yana yo'qotib qo'yma. Agar rafiqang qaytmaydigan bo'lsa, hech bo'lmasa senda surati bo'ladi. Jahling chiqyapti shundaymi? Azoblanyapsanmi? Yuraging og'riyaptimi? Seni oilangdan bor yo'g'i bittagina ayolni o'g'irladik. Mana necha kundirki butun politsiya bo'linmasi Changalzorni quturgan fildek topdiyapti. Nima, sizlarning ayollaringizni biznikidan farqi bormi? Iltijo qil, inspektor. Rafiqangni taqdiri ham singlimnikini takrorlamasin. Ammo suratni avayla. Kimdir bormi? Xo'sh, qayerga otlanib olding? Yaxshisi aqlli bo'ldi, ortingga qaytib tinchgina uxla. Tushundingmi? Thank you.
qo'yib yubor meni. Onu suvga itarib yuboringlar. Rasiti yiqildi. Chiqa qol. Viramaki keldi. Biz Rasitini itarib yubordik. Qana aylantiringlar tezroq, yana tezroq. Ay, bu sarayda o biznikilerga o'xshab qopdi-ku. Qaranglar u qanday oppoq. Ey, qurbama. Meni qo'yib yubor, yoki bo'lmasam bog'lab qo'y. Nima, biz bilan qolsang quyoshda xuddi bizday qorayib qolishdan qo'rqayapsanmi? Viramaki, u sizga qarayapti. Qurbama, balki biz bilan qolarsan. Qayerga ketyapsan? Javob ber. Qolasanmi? To'pponchang qani? Qani ol uni. O'ldir meni. Jim, uni jahli chiqyapti. Bu bo'lmag'ur savollaringdan yaxshiroq. Yaxshi. So'ramasligim kerak edi. Inspektor sen bilan uchrashmasligi kerak edi. Senga uylanmasligi lozim edi. Bu yerga kelmasligi, ortimdan tushmasligi kerak edi. Seni o'ldirishga urinmasligim, sen qoyadan sakramasliging, seni qutqarmasligim kerak edi. Ko'zingni ochganingda hayotning haqiqiy ma'nosini his qilmasligim kerak edi. Ammo nima bo'lsa bo'ldi. Endi hech nimani qaytara olmaysan. Tuyg'ularimni o'zgartira olmayman. So'zimni qaytarib ola olmayman. Sen qolasanmi? Qurbonman. Agar boshingga chiqib bo'lganda qolarmiding? Osh. Xo'sh, o'rmon taomlari yo'qayaptimi? Jo'xori va kartoshka. Nima ham qilardik? Bu yer nikoh dasturxoni emas-ku. Borini tayyorlashga majburmas. Shunday makash. Ammo birorta narsani tashlab yubormanglar. Aks holda manzilimizni bildirib qo'yishimiz mumkin. Nazarimda Vera har bir qadamimizdan boxabar. Qiziq, lekin qanaqasiga? Yoki birorta o'rmon qushi uning quloqiga shivirlayotganmikan? Inspektor sharqdan kelmoqda deb. Bu o'rmon qushini ko'rganlar bormi? Ya'ni kimdir orangizdan bormi? Ramjet, sen ko'rmadingmi? Nima? Bu yana qancha davom etadi? Nima, janob? Viraga nimalar deding? Nima deyotganingizni tushunmadim, janob. Qayerdamiz, qanchamiz? Tushunmayapman. Qani ayt. Gapir. Siz politsiyaga tuhmat qilyapsiz. O'zingni politsiyachi deyishga uyalmaysanmi? Men ham javob qaytarishim mumkin. Qani urinib ko'r. Vera qayerda? Bilmayman.
meni uni yoniga olib borasan. Sizni yarim yoki bir yildan keyin boshqa joyga ko'chirishadi. Ammo biz bu yerda yashashimiz kerak. Ukam va singillarim bu yerda o'qishadi. Kim ularni himoya qiladi? U haq, janob. Nima, formani Virani sharafiga kiyganmisan? Siz ham haqsiz. Uni hozir qayerdaligini bilmayman. Bilganlaringni aytsang bas. Uni o'zimiz topib olamiz. Nima bo'ldi? Motor o'chib qoldi. Yoqilg'i baka ochiq-ku. Qani qocha, bir qaraychi. Shakar-ku. Mushta yuk mashinasida ham. Buni qanday qilishdi ekan, janob? Bundan xabarim yo'q. Janob, bu dehqonlar lagerimizdan o'tib ketishni iltimos qilishyapti. U tarafda yaylovlar bor ekan. Inspektorning chodiri. Hemant. Hemant, qayerdasan? Men Defman. Hemant, meni eshityapsanmi? Men Defman. Vera. Vera, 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 Vera. Vera. Hemant, javob ber. Bizda muammo bor. Ular bizni mashinalarni ishdan chiqarishdi. Hemant, javob ber. Qabul. Hemant, bizga yordam kerak. Thank you.
nimasini ketsam ekan? Tilinimi yoki burnini, balki qulog'inidir. Nima? Xo'sh, qayeringni. Nima? Sen ham qo'qlayapsanmi? Yo'q. Ushlanglar uni. Hey, uni ham sochini olinglar. Sekarayi yutqazdi. U politsiya qonalg'asidan tirik chiqmaymiz deb bahslashgandi. Qani qani, bo'la qolinglar. Inspektorni saroyini ko'rdim. U yerda yana bir narsani. Suratni. Senikini emas. O'zimnikini. U surati haqiqiy yovuz ko'ringanman. Yirtqich. Qirolning chodirida iblisning portreti. Ha! Endi uni eshakka o'tkazinglar. Ha! Hemant. Hemant. Bu yoqqa qara. Meni eshityapsanmi? Ko'zingni och. Hemant, taslim bo'lma. Chida. Asrni ozod qilyapsanmi? Yaxshi o'ylabsan. Uni nima qilmoqchi bo'lyapsizlar? Eshakka o'tirg'azib, to'ppa-to'g'ri do'zoxga jo'natamiz. Sizlar odammisiz o'zi? Qachon yirtqichliklaringiz tugaydi? Ularni yirtqichligi qachon tugaydi? Ko'zingiz faqat formani ko'radi xolos. Axir ularda ham qalb bor-ku. U ham o'z oilasini yaxshi ko'radi, onasi bor. Nega uni qiynayapsizlar? Nega qani? Aytinglar menga. Otini o'ldir. Yanchib tashla. Ha, bo'l. Bo'la qol. O senga savol berdi. Javob ber. Onasini erka toyi. Ayollarni hurmat qilasan, shundaymi? Onda Venelani nima qilganingni ayt. Kim u Venela? Bu yerda o'tirishini sababchisi. Kim o'zi u Venela? Javob ber. Venelani kimligini ayt. Bizni o'gay singlimiz. Otamning ikkinchi xotinining farzandi. U juda aqlli va jasur edi. Birgina u Viradan cho'chimasdi. U bir yigitni sevib qoldi. Lekin yigit sen kabi yuqori tabaqadan edi. Vilelani unga turmushga uzatish uchun Vira uzoq vaqt qarindoshlarini ko'ndirishga majbur bo'ldi. Bu oilamizdagi ulkan tantana edi. U juda ham baxtli edi.
Opa, yana bitta ayol marosimga kirmoqchi, kirsinmi? Mayli, kiraversin. Senga sari yarashibdi. Endi haqiqiy erkakligimga ishonch hosil qildingmi? Hech narsaga qaramasdan seni ko'rgani keldim. Sariga o'ranib olib xizmatkorlar qurshovidami? Yaxshisi hakamlar ko'rib qolmasidan tezroq jo'nab qol. Hech kimdan qo'rqmayman. Maktab paytida dzyudo va karate bilan shug'ullanganman. Menga bas kela olishmaydi akalaring. Qo'rqmaysanmi? Yo'q. Xo'sh endichi? Nima balo, aqldan ozdingmi? Axir hech kimdan qo'rqmayman deding-ku? Eshikni yop. Agar akalaring meni bu yerda ko'rib qolishsa, tamom bo'laman-ku. Nima bo'pti? Ularga o'zingni dzyudo va karateingni ko'rsatasan. Kerakmas, iltimos, qochma. Jasorating qayerda qoldi? To'xta dedim senga. Bo'ldi. Qanday jasur ekanligingni barchaga ko'rsat. Jinursan. Voy. Ehudo. Nima bo'ldi? Nega haqiqat turibsan, yashir. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Akam kelyapti. Qani? Ket dedim senga. Qayerga ketaman axir? Unga nima kerak ekan o'zi? Venela. Ha, tamam bo'ldim. Eshikni och. Yo'q, hozir ocholmayman. Ey xudoyim, yoningda kim bor? Nima deyapsiz? Bu yerda o'zim va soyam bor xolos. Yana bitta ayol ham kirganda o'zim ko'rdim. Kiyinyapman. Qo'llaringdagi xina bilan qanday kiyinasan? Ana u. Ey xudoyim. Kiyov, sen bu yerda nima qilyapsan? Uni aybi yo'q. Men kel deb aytgandim. Voy, yugurib keldi. Agar qo'rqmasang, kel deb aytgandim. Demak, sahrida kelishni xohlabsan-da. Ayollar kiyimida nima qilyapsan? Hech narsa. Shunchaki qo'l ushlashdik xolos. Kim bilan? Hay. Qani? Meqa, chichi. Tosh dedim. Qaysi qo'ling bilan uni qo'lidan ushlading? Unga tegmang. Akam singrasi to'ydan keyin unga mototsikl sovg'a qilaman degan. Bir qo'li bilan qanday haydaydi? Oldinroq o'ylash kerak edi. Osh, qaysi qo'ling bilan? Qaysi qo'ling bilan? Ko'zingni och. Soatga qara. To'ygacha hali 2 kun bor. Ungacha esa qo'ling ko'ksingda bo'lsin. Aks holda nikoh gulchambarini bir qo'lda taqishingga to'g'ri keladi. Endi yo'lingdan qolma. Bor ket. Ayt unga. Bo'lmasa qiqqayib turaveradi. Qani? Tavba qildim. Bizning ilk to'y uloqchamiz.
Otam sizdan tavob olishim kerakligini aytdi. Nima, yig'lamaysanmi? Xuddi Shivaji Ganeshanga o'xshaysiz. Sizga qaragan har bir singil yig'lab yuboradi. Kiyoving buni yaxshi biladimi? Agar biz biror narsamizni bersak, qaytarib olmaymiz. Aka. Ketdik. Hey, sizlarni bu yerga kim taklif qildi? Mana taklifnoma. Yosh kelin kuyovga baxt tilagani keldik. Jinursin sizni, tilagingizni. Janob, o'tinaman, axir to'y bo'lyapti, iltimos ketinglar. Nazarimda bunday qilishga devni sababi bo'lgan bo'lsa kerak. U aybdor emas. Men aybdor edim. Aka! 8 kishi bola bu yerdan sudrab chiqishdi. Veniyalarni yolg'iz qoldirmasligim kerak edi. Vijdonimga quloq solishim lozim edi. Beri bilishi shart edi. Ammo uning eri politsiyadan qo'rqib qochib qolishini xayolimga ham keltirmagandim. Vava, qayerga ketyapsan, Vava? Mana u mishqa esa Venelamni so'roq qilish uchun mahkamaga olib ketgan. Javob ber, akang qaysi burchakka berkinda? Javob ber, bo'lmasa bu yerdan ketmaysan. Gapirmaysan-a? Ayolligingga qarab o'tirmasdan gapirishga majbur qilaman. Gapir. Politsiyachilar yaxshi hid olishadi-ku. Shunday ekan, hididan qidiringlar. O'zing va butun oilangni xudoga soldim. Bir nini kesib tashlayman. Uni sen mahkamaga olib borganmiding? Sen ma javob ber, rablaq. Qattiq jarohatlandingizmi?
Gapira olmaysizmi? Yaxshi bo'pti. So'zimni bo'lmaysiz. Xohlagancha gapiraman. Siz esa javob bermaysiz. Madhi, erimni ko'rmadingmi? Qanday tez dumini qisib qochib qoldi-ya? Bunaqa er kimga ham kerak? Nega ham unga turmushga chiqdim? Bunday qilmasligim kerak edi. Yaxshisi, xuddi sizdek yolg'iz bo'lishim kerak edi. Ammo politsiyachilar kim o'zi? Meni to'yimni buzishga qanday haqlari bor edi? Ular nima? Ering seni quchmasdan qochib qoldimi deb so'rashganida qo'rqmadim. Ammo nikoh tunini kim bilan deb so'rashganida o'shandagini qo'rqdim. Ularni duoibad qildim. Bunday qilmanglar deb yolvordim, ammo iltijolarimga quloq solishmadi. Men o'zimga o'zim bu shunchaki qo'rqinchli tush deyardim. Hozir uyg'onsam, uyda bo'laman deb o'ylardim, ammo ular meni qo'yib yuborishmadi. Baqirdim, yolvordim. Ammo u ablahlar tun bo'yi meni tahqirlashdi. Navbatma-navbat. Hammasi tugadi aka. Hech narsam qolmadi. Hech narsa. Hech narsa. Vinela! Ehtiyot bo'linglar! Ko'tar! Ehtiyot bo'lib ko'tarlaring! Ehtiyot bo'linglar! Sekinroq! Mana shunday! Cho'shab keltiringlar tezroq. Kemat, hammasi yaxshi bo'ladi. Meni eshityapsanmi? Hammasi yaxshi bo'ladi, eshityapsanmi, Kemat? Uni qip yalang'och qilib birorta tikuni ham qoldirishmabdilar. Hech nima yo'q, qoyil. Kemat. U hali nafas olyapti. Kemat. O'tirik. Qolganlar nima bo'ldi ekan? Kemat, chida. Chida, Kemat. Jin ursin cho'shab barqani. Tezroq olib kelsangizchi. Kemat, menga qara. Meni eshityapsanmi? Kemant, menga qara. Kemant. Janob, unga bir qultum bersangiz darhol o'ziga kelarmidi? Uni ko'taringlar. Janob, u yerda bor-yo'qi bir necha soat bo'ldi. Xonim esa 8 kundan beri o'sha yerda. Bas qil. Janob, men ham shuni nazorat qilaman-da.
Darhol uni chodirga olib boringlar. Agar dalada odamlar to'dasi kelayotgan bo'lsa, uni shovqinni hatto chumollar sezishadi. Bu ketishda barchamizni tutib olishadi va boshimizga uni kulishadi. Nima taklifing bor? Bitta g'oya bor. Faqat sizni ruxsatingiz kerak, janob. Iltimos. O'zing menga kuch ber. G'azabimni tortib olma. Hozir faqat g'azab menga kuch beryapti. Ularni rahm kelmasin menga. O'tiraman senda. Bu yovuzlarning yaxshi tomonlarini menga ko'rsatma. Menga haqiqat kerak emas. Kurash uchun menga kuch ber. G'azabim asla so'nmasin. Nahotki sendan ko'p narsa so'rayotgan bo'lsa. Qaznoqqa kirib qolgan ayiq xolaga tushdingmi? Qanaqa odam o'zi? Seni inspektoring. Yaxshimi? Qanchalik yaxshi, ha? U xuddi mabuddek. Shu yetarlimi? Shoshma. Xuddi mabuddek. U mabuddekmi? Benuqsonmi? Kamchiliklarsiz inson. Hatto o'nta bosh bilan ham unga tenglasha olish mushkulmi? Hech kim u bilan tenglasha olmaydi. Xo'sh, qanday inson u? Seni ma'buding, ha? Kelishgan albatta. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Uni ko'rishim shart. Hech bo'lmasa bir marta. Qanaqa insonligini ko'rmoqchiman. Nega seni birinchi uchratganini so'rashim kerak. Sen bilan xushmuomalami? Seni kuldira oladimmi? Senchi? Uni sevasanmi? Judayam rash qilyapman. Xuddi bag'rim kuyib ketayotgandek. Korvama. Ma'buding seni rash qilganmi? Faqat Vera bunga qodir. Men savodsiz, qo'pol odamman. Haqiqiy yirtqich. Seni va ma'bud eringa tenglashishimga yo'l bo'lsin. Ammo meni rashkim meni barchadan yuqoriga olib chiqdi. O'zimni yengilmasdek his qilyapman. Bilmayman, ma'budmi yoki iblis? Menga muhabbatni tuhfa qildi va barcha narsaga qodir qilib qo'ydi. Kurvama. Ey, Kurvama. Xonim. Xonim. Xonim, men shirlardagi o'rmonchiman. Ey, biror marta mana bunday taomni tatib ko'rganmisan?
Uni yutib, orqasidan piyozni chaynasang, o'zingni xuddi to'y dasturxonida o'tirgandek his qilasan. Xonim, janob inspektor meni sizni qidirishga jo'natdi. Butun o'rmonni qidirib chiqdim. Xonim, Makvaliz yaxshiligidan xursandman. Eringiz sizga bir narsani berib qo'yishimni tayinladi. Meni cho'ntagimda voy. U yerda qanaqa shovqin bo'lyapti? Xonim, xonim, bu yerdaman. Bu yerga qarang. Menga ishonib bering. Sizni bu yerdan qutqaraman. Men inspektorning yoniga olib boraman. Va'da beraman, a? Nega uni o'zi kelmadi? U keladi, kelyapti. Uni guruhi bu yerdan 5 km narida. Ammo ular mashinasi shunaqa shovqin soladiki, butun o'rmonga eshitiladi. Shu sababdan men oldinroq keldim. Aslo o'ylamang. Ular haqiqiy yovvoyilar. Ularda bir tomchi ham rahim shafqat yo'q. Agar bizni ko'rib qolsa, bormi ular? Qo'lga tushdingmi? Unga azob bermanglar. Axir men shu yerdaman-ku. Xuddi qo'zichoqdek bo'g'izlab tashlayman. Nima bu yerdan qochib ketamiz deb o'ylaganmiding? Vera, men nog'oralar sadosini eshityapman. Politsiya mashinalari o'kirig'i quloqimga chalinyapti. Juda ko'p narsani eshita olaman. Ha, men xariga inspektor tomondaman. Ammo senga tikaman. Atrofingga qara. Ular sen uchun hamma narsaga tayyor. Xato o'limga ham. Haqmanmi? Albatta. Axir ular uchun nimalar qilmading? Ammo bir narsani so'ramoqchiman. Nega ularni o'limga jo'natyapsan? Bu yerda o'ladigan yolg'iz sen 5 daqiqa ham kutmaysan. Yera, uni men bilan birga qo'yib yubor, urushga chek qo'y. Shunday qilsang, seni ta'qib qilishmaydi. Agar qo'yib yubormasam-chi? Qo'ysang-chi? Axir o'ziga Ram va Sita afsonasini yaxshi bilasan-ku. Barchasi nima bilan tugashini eslatishga meni majbur qilma. Uch davlatning vayron bo'lishi, o'limlar va xunrezliklar, birodar, o'zing ayt. O'limlar, xunrezliklar, shunday. Demak, qo'rquvdan qaltirab yashashimiz kerak. Ey birodarlar, qo'rqyapsizlarmi? Qo'rqmayapmiz. Sizlar o'limdan qo'rqasizmi? Nega qo'rqishimiz kerak ekan? Sizlarchi? Shu ham savol bo'ldimi? Demak, bu yerda hech kim o'limdan qo'rqmaydi, xo'sh endi nima? Itga tosh otib ko'rchi, u seni g'ajib tashlaydi. Daraxtni shoxini egib ko'r, u yana shiddat bilan ko'kka intiladi. Tahdidlaring eskicha. Bularni biz oldin ham eshitganmiz. Ular bizni kaltaklashadi, biz javob qaytaramiz. Ular qo'liga kaltak olishdimi, biz ham olamiz. Endi bu ablaqlar bizga topponcha o'qtalishdi. Biz esa qo'limizga pichoq olamiz va ularni bo'g'izlaymiz. Tushundingmi? Vera, u yerdan usiz ketmayman. Yo. Kim aytdi senga bu yerdan ketasan deb? Aka, uni vaqti soati 7. Qo'liga shisha berib tasarruf qilishiga imkon ber. Bir ikki qultum ichsa, barchasi tugaydi. Vera! Ha, katta xatoga yo'l qo'yyapsan. Vera, u bizga qarshi emas, u haqiqatni aytyapti. Chindanmi? O holda bor, inspektorning yoniga. Bormaki, topponcha ol va peshonimdan otib tashla. Bor. U tinchlik taklif qilyapti, nega jahling chiqadi axir? Tinchlik deysanmi? 10 ta yuk mashinasi to'la qurollangan politsiyachilar bilan tinchlik uchun kelgan deb o'ylaysanmi? O'zi sinab ko'ryapti. Kuchimizni chamalayapti. Xo'sh, biz qanchalik qudratlimiz, kuchimiz nimada? Senga aytayinmi? Endi bu qudrat ojizligimizga aylandi. Aqling joydami, nimalar deyapsan? Jim bo'ling aka, sendan ham so'rayman. U bu yerga kelganidan beri barchasi chappasiga ketdi. U bizni talqinlanatimiz, u barchamizni halok qiladi. O'zing uning 14 soatlik umri qoldi deganding, ammo oradan 14 kun o'tdi. 14 yil o'tsa ham baribir uni qo'yib yubormaysan. Bas qil, necha marta qaytarishim kerak? Uraver. Faqat men urishga kuchim yetadi. Undan so'rashga esa yo'q, hech narsa qilish kerak emas. Shunchaki o'rmonchi bilan
Meni birga qo'yib yubor, bo'ldi. Eh, sen. Aka, unga o'zingiz tushuntiring. Politsiyachilar bilan gaplashish ahmoqona ekanini. Bu fikring ahmoqona, uka. Uni yolg'iz o'zini jo'natish ham shu bois, men ham birga boraman. Ikki og'iz so'zni eplab aytolmaysan-ku. Tinchlik haqida qanday gapirasan axir? Aka, endi yosh bola emasman, ma'lumotim bor, qonunlarni bilaman. Menga urinib ko'rishga imkon ber. Ishoning menga, uyaltirib qo'ymayman. Menga imkon ber. Jen Orson. Janob inspektor, janob inspektor. Men uni ko'rdim. Qayerdaligini bildim. Hech kimni qadami yetmagan joylargacha bordim. Hech kim ko'rmagan joylarni ko'rdim. Oltinmi, kumushmi, bronzami, qanday bo'lsa ham medalga loyiq ish qildim. Vera shu yerdami? Uning kasi shu yerda. Tinchlik borasida gaplashishga keldi. Meni medalim qayerda? Sizni kutyapti. Qayerda? O'rmonda, janob. Men gaplashib qo'ydim. Faqat kelishsangiz bas. Janob. Janob. Ya. Janob, meni shisham qani? Bu yerda kim bor? Sekarayi. Chiqaver. Chiqaver, bir o'zimman. Boshqa hech kim yo'q. Qara, ko'ryapsanmi? Sekarayi. Sekarayi. To'pponcham o'qlanmagan, chiqaver. Inspektor, ikkita talabim bor. Bizga qo'yilgan barcha ayblovlarni olib tashlaysiz va bu yerdan ketasiz. Xuddi politsiyachilardek gapiryapsan. Rafiqang bizni qo'limizda, hozircha o'tirik. Sekarayi. Nima bu, tahdidmi? Politsiyada ishlashni xohlamaysanmi? Men tinchlik haqida gaplashish uchun keldim. Men ham tinchlikni istayman. Keragidan ortiq qon to'kildi. Raginini qaytaringlar. Qaytaringlar uni. Va men akangni hayotini saqlab qolaman. Agar gaplashishni xohlasang, bu yoqqa chiq. Men seni chodirda kutaman. Buyurga rozi ekanligingizni yetkazaymi? Virega rozi ekanligingni yetkazaymi? Shunchaki tirnab o'tdi xolos. Boshqa mo'ljaldan adashmayman. To'xta. Vira aytgandi, ammo men quloq solmadim. Sekarayi, to'xta. Vira!
Inspektor! Hay! Viraya! Oşanda iki saat keminişti yo bir-biriga yuzman yuz bolishdi. Xuddi tog'lar to'qnashganday bo'ldi. Yer larzaga keldi. Osmonda chaqmoq chaqnadi. Vira! Osmondan chaqnagan chaqmoq tepaliklar va o'rmonlarni qoplab oldi. Shunday qilib chang va to'zon ichida bu buyuk jang boshlandi. Viraya! Hemen ehtiyat bol. Inspektor. Janob inspektor. Oliminga peshvoz chiq. Golda rasli qarsaklar. Qaranglar qanday yuguryapti. Yugurmayapti, balki uchayapti. Nima, inspektor? Ragini qayerda? Ragini qayerda deysanmi? Xo'sh, ukam qayerda? Meni ukam qani? Qayerda? Ukam qayerda? Mana, vaqt soating yetdi, Viraya. Ma'butlaringga iltijo qil endi. Inspektor. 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 Qani kela qol, kel. Kela qol. Na formang, na to'ponchang, na laychalaring, hech narsang yo'q. Faqat sen va men. Birga bir. Qani kela qol. Qani bol, bol. Inspektor.
Vera, onu koyup yubarmayla çilparçın bulsun. Hoş, inspektör, nima deysan? Qani u? Nima bo'ldi unga? Nima? O sen uchun ramma bo'ldimi? Men esa o'n boshli ravanman, shundaymi? O'tirik deb aytdi. Meni yolvorishga majburlama. Nimadir ayt. Ayt. Ishlab tur. O'tirigmi? Bo'lmasam-chi. Oxirgi marta ko'rganimda tirik edi. Bir qo'li bilan ko'prikning ushlab osilib turganda, ikkinchisi bilan to'pponchasini. Juda ham jasor, haqiqiy qahramon. Mahkam ushla. Qara, yana qo'yib yuborma. Inspektoring qayerda ekanini qarayinchi. Inspektor! Qayerdasan? Inspektor! Ana o, bir qara. Xuddi ilonga o'xshab o'rmalayapti, inspektor. Menga rahim shafqat qil. Men bu yerda rahim qilishadi, iblislar emas. Devni o'ldirma. Qani bu yoqqa chiq, men bilan jang qil. Bo'lmasa qo'yib yuboraman. Ikkimizdan faqat bittamiz omon qolishimiz kerak. Yo'qki, otaman. Kimga tikasan? Nima deb o'ylaysan? Senga o'qlangan to'pponcha berarmidim? Har doim o'ylardim. Peshonimga kimni qo'lidan unish bitirgan ekan deb. Ot. Mana bu yerimga ot. Bir necha soniyada bu azoblar, bu dard. Barchasi barham topadi. Yoki bo'lmasa, bu yerga. O'shanda sevgi, hayot va yashash borasidagi barcha xotiralar bir soniyada g'oyib bo'ladi. Azoblarsiz. Senga tikilib, hayotdan baxtiyor ko'z yumaman. Yuzimda tabassum bilan. Ha. Agarda men qolsam, uni qo'yib yuborasanmi? Qolasanmi? Rostanmi? Nima qilyapsan?
Ragini. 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 Dev. Ragini. On to'rt kunda soqoling ham o'sib ketibdi. Axir ortimdan 14 daqiqada kelishing kerak emasmidi? Juda qattiq qo'rqdim. Endi yo'lingdim. Men qaytdim. Men qaytdim. U qayerda? Nima farqi bor? Axir men shu yerdaman-ku. Senga yana nima kerak? Vera! U qayerga yashirindi? Sen men uchun keldingmi? Yoki uni ortidanmi? U seni bu yerga tashlab qochib ketibdi. Nima qildi? Ammo men qaytaman. Vera! Meni uyga olib bor. Dev, meni uyga olib bor. U seni kaltakladimi? Tahdid qildimi? Yo'q. U senga qo'l tekkizdimi? Yuz berishi shart bo'lgan nimadir bo'ldimi? Sen u yerda 14 kun bo'lding. 14 kun va 14 kecha. Nima haqda so'rayotganingni tushundim. Menga qara. Nima deb o'ylaysan? Yolg'onni aniqlaydigan detektordan o'tasan. O'shanda bilamiz. Menga bunday deyishga qanday jur'at qilding? Agar haqiqatni aytayotgan bo'lsang, nega bu seni xavotirga solyapti? 14 kun davomida faqat tirik qolish haqida o'yladim. Endi esa o'lmaganimdan pushaymon bo'lyapman. Haqiqat har doim ham yoqimli bo'lavermaydi. Yana qanaqa haqiqat? Nima rost, nima yolg'onligini qayerdan bilasan? U menga aytdi. Kim senga aytdi? Va nima dedi? O, meni qo'llarim bulg'angan, lekin rafiqang ham sof emas dedi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Ishonmayman. Uni bunday deyishi mumkin emas. Aytdi. Yana ko'p narsalar dedi. Davom etaveraymi? Bas qil. Yoki men ketaman. Menga tahdid qilishing shart emas. Mendan qutulmoqchimisan? Menga yolg'on gapirishlarni yoqtirmayman. Dev, senga hech qachon yolg'on gapirmaganman. Ammo buni hozir qilyapsan. Yuzing, tanang, ko'zlaring. Hammasi aldayapti. Thank you.
kelishing kerak emasdi. Vera qayerda deganingda aytmagan bo'lardim. Ammo sen uni yoniga olib borishimni so'rayapsan. Bilmadim nima uchun qaytib kelding. Agar hali ham undan jahling chiqayotgan bo'lsa, iltimos qaytib ket. Hech bo'lmasa xotiralar bilan yashashga qo'yib ber. Bilmadim yana qancha kutishingga to'g'ri keladi. Hali keladimi, yo'qmi? Har ehtimolga qarshi senga yegulik ham qoldirdim. Sen kaçtın. Devke, men haqımda nimalar dedin? Nafasım tıkılıp kaldı. Nima deyatganingni eshitmayapman. Yengish uchun mendan qurol sifatida foydalanding. Baxtdan boshim aylanib ketyapti. Bunday shafqatsiz bo'lma. Devke nima dedi? Unga nima dedi? Javob ber. Vera. Ey Vera. Qo'yib yubor uni, chilparchin bo'lsin. O'limga yuzma-yuz kelganlar qo'rquvdan dod solishadi. Mahkam ushla. Xotiningga ega chiqish uchun seni o'ldirishim mumkin. Ammo uning uchun seni qutqarishim ham mumkin. Qo'yib yuborsammi seni? Yoki qutqarsam. Qo'yib yuborish yoki qutqarish. Qo'yib yuborish yoki qutqarish. Qo'yib yuboraymi? Qo'yib yuboraymi? Men haqimda nima deding? Rafiqang xuddi oltindek sof. Oltin nalovga otsang yanada soflashadi. Inspektor, balki bizni qo'llarimiz bulg'angandir. Ammo biz uni xuddi qimmatbaho toshdek avvayladik. Yana nimalar dedi? Olib ket uni. Qarorim o'zgarmasidan tezroq olib ket.
Mahkam ushla. Ko'taril. Yuqoriga ko'taril. Vera juda ham baxtli. Sen nega g'amginsan? Nahotki sen yonimizda faqat 14 kun bo'lding. Ba'zida 14 kun ichida butun boshli hayotingni yashashing mumkin ekan. Seni ortingga jo'natganimda aslo afsuslanmadim. Ammo nega unda hozir bunchalar baxtiyorman? Yig'lama. Ko'z yoshingni art. Art. Bo'l. Ayollar yig'laganini yoqtirmayman. Yana yashayapman. Yana nafas olishim mumkin. Dev juda yomon gaplarni aytdi. Meni eshitishni ham xohlamadi. O nimalar dedi? Shunchaki hech qanday sababsiz. U menga ishonmayapti. Ishonmayapti? Inspektor. Inspektor. Yaxshi o'ylabsan. U bu yerda yo'q. Juda ham ayyor ekansan. Hey! Dev bu yerdan bexabar. Meni qanday tutishni bilibsan. Barakalla. Qani chiq. O'zingni ko'rsat. Qaytaman deb aytgandim-ku senga. Inspektor. At. At. At o'ldir meni, qani bo'la qol. Bo'l. Bir marta emas, 10 marta, 100 marta at, qani at. At, at, bo'l, ota qol. At. Qo'ch ragini. Baxtimga to'g'anoq bo'la olmaysan. Bo'la olmaysan. Qo'sh dedim. Thank you.
Film sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Dublyajda artistlardan Muhammadjon Xo'jayev, Sayfulla Ikromov, Nazokat Abdurahmonova va Hamza Hasanov ishtirok etishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohib Nurmuhammedov. Montaj ustasi Anasbek Saydullayev.